Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 1-iyun mana bolalar kuni bugun. Toshkentdan Moskvaga mana bugungi birinchi reysimiz chiqmoqda. Mana ko'rsatib o'taman. Mana bu Moskvaga ketyapti 981 nomerli oq avtobusimiz. Xudo xohlasa bugun soat 1 ga chiqib ketadi. Mana Moskvaga reysimiz. İsmim Jobir mana. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Xola yaxshimisiz? Yotgan Qurbon hayiti bilan. Rahmat sizga. Salom. Shukrlarimizni bildiramiz. Mana avtobuslarimiz ish tomonlarini ko'rsatib o'tamiz. Davlat reyslari. Ismim Jobir mana. Yetib borish vaqti Moskvagacha 2,5 kun. Значит, yo'ldagi rasxodlari 1,5 000 2,000 rublgacha yeb ichishga ketadi. Joy bron qilish uchun pasport danlarini tashlab turib, joyda bron qilasizlar. To'lovni avtobusga kelib o'tirgan payt qilasizlar. Lishni odam olinmaydi, hamma pomestam ketadi. Bespasrednik prymoy kelaverasiz.